Zinokorlarni oxiratdagi azobi batafsil bayon qilingan. Ular nima azob tortadi? Qanaqa jazolarga mustahiq bo'ladi? Jahannamni tonnur degan bir tonnurga o'xshagan joyi bo'lar ekan. Tonnurni bilasizlar? Pasti keng, usti mundoq tor bo'lib chiqqan tonnur, somsa yopayapti mana. Shunaqa joyda tashlar ekan. Baqir chaqir Rasululloh o'sha Mirojga chiqqanlarda Jabroil salom bilan bu kimni baqir chaqiri qayerdan deganlarda, shunda mana bu tonnurga qarang deganlar. Qaraganlarda ichida yalang'och erkak, yalang'och ayol, olov cho'g'ni ichida kuyib yotibdi, yonib yotibdi, baqir chaqiryapti. Bu sizni zinokor ummatlaringiz degan. Ahli jahannamlar jahannamda azob tortib turgan paytida, nima qilarini bilmay turgan paytda bir joydan bir badbo'y hid kelar ekan, azobi jahannamdan ham battar hid ekanda, chidab bo'lmaydigan darajada hid ekan. Shunda ahli jahannamlar so'rar ekan, bular bu qitxadan keldi, o'zi azobimiz yetarligidiku desa, farishtalar aytar ekanki, bu zinokor erkak bilan zinokor ayolni zino asbobidan chiqayotgan hidlardir. Shunaqa badbo'y sasib ketar ekan. Zinokor erkak bilan zinokor ayolni Zaburda keltirilyapti Davud alayhissalomga. O'sha zino asboblardan cho'g'dan bo'lgan zirhlarga ilib qo'yilib, o'tdan bo'lgan qamchi bilan urilar ekan. Voy dod, meni urma, ikkinchi qilmayman, tavba qildimsa farish, la'nat bo'lsin senga. Ham mana shu zinoni dunyoda mazza qilib, miriqib, rohatlanib, lazzatlanib qilgan eding. Xudoni borligini unutgan eding. Endi azobini tortasan deb ana shu azobni berar ekan. Qani jur'ati borlar qilib ko'rsin-chi shu ishni. Mana Xudo meni ko'rib turib tuki degan tuyg'u yo'qligi. Bugun tarozidan urayotgan, litrdan, metrdan urayotgan tijoratchilar, sudxo'rlar, prezidentga pul berib bir insonni yostig'ini quritayotganlar, birovga tuhmat qilayotganlar, otasini puliga uylanib olib turib xotinni taloq qilayotganlar, hech qanaqa sababsiz meni talog'imni bering deb yurganlar, Rossiyagami bir joyga ketib 8-10 yildan beri oilasini unutganlar, bechorani xotini yo oilali bo'lib oilalik emas, yo beva bo'lib beva emas, yo farzandlari otali bo'lib otamas, yo tirik yetim bo'lib tirik yetim. Arosatda qoldirganlar, ayol bo'la turib oilani tashab o'sha joylarda pul topaman deb alla kimlarni otasini shaltaqini yub yurganlar. Xudo meni ko'rib turibdi-ku deganda, bugun oilani otasi oila bag'rida bo'lardi, oilani onasi bolalar bag'rida bo'lar edi birodarlar. Agar Xudo meni ko'rib turibdi-ku degan tuyg'u bo'lganda, bugun iflos farzand Xudo urgan farzand otasini qariyalar uyiga obormagan bo'lar edi. Onasini qariyalar uyiga obormagan bo'lar edi birodarlar. Mana ko'rdingizmi? Bitta tuyg'u. Sahobiylarda mana shu narsa bo'lganligi uchun ularni davri zamoni saodat deyiladi. Nima bilan yetishdi ular? Xudo meni ko'rib turibdi degan. Shuning uchun Xudo bizni ko'rib turibdi birodarlar. Qaytinglar.